Assalomu alaykum, obunachilar. Mana yangi ishimiz обзор dagi boshlayapmiz. MDF klassikamiz razmerlari, xo'p, 5,20 ga, bo'ylari 2,65 bo'lgan. E'tibor berasizlar. Kir mashina, мойка, дымоход, духовка, gaz, холодильник, микроволновка, hamma yo'lni ichida qilib berdik. Yangi обзор dagi ishimizni ko'ringlar, baho beringlar. Like, comment portlatinglar. Murojaat uchun telefonlarimizni pastga qoldirib qo'yamiz. Xo'p. Har doimgidek мусор paqirimiz, qosh soladiganlarimiz, ichida qilib bergan сушилка larimiz, мойка larga aytib berasizlar, qoralardan yaxshi xizmat qiladiganlardan qo'ydik. Kir mashinalarni ham chiroyli qilib qo'yib qo'ydik.